Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan men yana psixolog Nafis Rahimovnaman. Sizlar uchun bugun ham bir ajoyib mavzu haqida gaplashamiz, ya'ni ikkilanish mavzusi. Juda ham ko'p insonlarda bor, bir ishni qilsammikan, qilmasammikan, yoki qayergadir borsammikan, bormasammikan, shu biznesimni boshlasammikan, boshlamasammikan, boshlasam nima bo'ladi, boshlamasam nima bo'ladi? Va har doim shunaqa bir ikkilanishda yashaymizki, yoki bu ishni qilamiz, yoki qilmaymiz, buni farqi yo'q, lekin har doim qanaqadir bosim ostida yashaymiz. Xo'p, aslida inson nima uchun ikkilanadi? Qachonki biz hayotimizda bo'layotgan voqea hodisalarga o'z javobgarligimizni bo'ynimizga ola olmaganimizda, hayotimizda bo'layotgan narsalarda, hayotimizda bo'layotgan voqealarga hammasida ha, bu ishlarni men qildim, yoki ha, bu ishlar qaysidir tajribalar uchun kelgan, yoki ha, bu ishlar qandaydir sinovlardan o'tishim uchun, yoki bu narsalar menga nimandir o'rgatdi degan tajribalarni qabul qila olmaganligimiz uchun ham har doim biz ikkilanamiz. Ya'ni ikkilanish tagida nima turibdi? Bizning qo'rquvlarimiz. Ya'ni insonlarning oldida yomon bo'lib qolishdan qo'rquv, yoki insonlarga yomon ko'rinib qolishdan qo'rquv, umuman olganda qandaydir qo'rquvlar. O'sha uchun siz har qanday ishni qilayotganingizda, agar ikkilanish ichingizda sodir bo'layotgan bo'lsa, yoki ikkilanishni his qilayotgan bo'lsangiz, buning yechimi juda ham oddiy. Ya'ni shunchaki har qanday natijaga tayyorman degan qarorni qabul qilishingiz bilan ikkilanish shunchaki o'zi yo'qolishi boshlaydi. Agar sizda ham shunday muammolar qiynayotgan bo'lsa, bizning Nafis School psixologik markazimizga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.